Шавкат Мирзиёев провел совещание по мерам совершенствования системы защиты растений. Qishloq xo'jaligida eng katta maqsad-muddaomiz qo'shimcha qiymat bilan tashqi bozorda o'rnimizni topish. Qishloq xo'jaligini isloq qilish nuqtai nazaridan o'simliklarni himoya qilish va mineral o'g'itlarni yetkazib berishni mutlaqo yangi tizimini joriy qilmas ekanmiz, eksport qilib bo'lmaydi. Buni o'zimiz tushunib, har bir rayonda, har bir hududda o'ziga o'xshamagan taklif bo'lishi mumkin. Nima aytsangiz, o'simliklar har bir hududda har xil, bir xili emas. Mana shularni inobatga olib, biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak? O'simliklarni himoya qilish masalalari agrokimiya jamiyatiga yuklangan edi mana bugungi kungacha. Juda katta import ko'payapti. Agar biz yangi tizim tashkil qilmasak, bu tizim bilan qanday oldimizga qo'ygan marralarga erishimiz mumkin? Qanday himoya vositalarini biz ishlatyapmiz degan savoldan boshlanadi. Birinchidan agrokimiya jamiyati bugundan boshlab to'liq tugatiladi. Bunda o'simliklarni himoya qilish va chigirtkalarga qarshi kurashish vazifasi karantin tizimiga o'tkaziladi. O'simliklarni himoya qilish va karantin agentligi tashkil etiladi. Yangi tizim yangi nom bilan bo'ladi. Agrokimiya ichida tut parvonasiga qarshi amaliy kurashish bor edi. Buni ham tashkil etish vazifasini joylarda ipakchilik uyushmasi tarkibidagi klasterlar va tuman hokimlariga yuklatiladi. Mineral o'g'itlar va kimyo vositalar bilan ta'minlash erkin bozor tamoyillari asosida to'liq xususiy sektorga beriladi. Shuningdek, o'simliklarga kimyo ishlov berish xizmatlari ham tanlov asosida tadbirkorlar tomonidan amalga oshiriladi. Ikkinchidan, nimalar qilishimiz kerak? Yangi tashkil etilgan tuzilmaga avvalo barcha tuman va shaharlarda o'simliklarni himoya qilish bo'yicha dalagacha tushadigan xizmatlar tizimini yo'lga qo'yishimiz kerak. 2 oy muddatda har bir hududning iqlimi va sharoitidan kelib chiqib o'simliklar kasalliklari va zararkunandalarga qarshi kurashish markazlarini tashkil etish bo'yicha viloyat kesimida alohida qancha laboratoriya kerak, qancha biolaboratoriyalar kerak, o'simliklar klinikasi kerak, bu viloyatning iqlimi va sharoitidan kelib chiqib qilamiz. O'simliklarni himoya qilish, kimyo vositalarini me'yorida va muddatda ishlatish bo'yicha metodologiya yaratish kerak. Uchinchidan, o'simliklarni himoya qilish xizmatlarini rivojlantirish va moliyaviy masalalarni hal qilishga Agrobank mas'ul etib belgilanadi. Agrobankning har bir hududiy filial rahbari ushbu xizmatlarni rivojlantirish bo'yicha loyihalarni shakllantirish va amalga oshirishga shaxsan javob beradi. 4-dan, sohada xususiy sektorni qo'llab-quvvatlash uchun imtiyoz va preferensiyalar beriladi. Ishlab chiqaruvchi va xizmat ko'rsatuvchi tadbirkorlar tomonidan xarid qilingan laboratoriya jihozlari va boshqa uskunalar bo'yicha kredit foizini asosiy stavkasidan oshgan qismi 14%dan oshgan qismini byudjetdan qoplab beramiz. Tadbirkorlar tomonidan tuproq tarkibi va o'simliklarni laboratoriyalarda tahlil, mana shu tahlil deganimiz Qoraqalpog'istonda ham, Xorazmda ham, Andijonda ham, Toshkentda ham bir xil tahlil bilan kelyapmiz, lekin bu bir xil emas. Tahlil qilish bo'yicha fermer va dehqonlarga ko'rsatilayotgan xizmatlarni 30% byudjetdan qoplab beriladi. Shuningdek, biologik va kimyoviy xizmat ko'rsatadigan tadbirkorlarga amaldagi soliq stavkalari 50%ga kamaytiriladi. 5-dan, sohaga ilm-fanni olib kirish va kadrlar tayyorlash tizimini tubdan takomillashtirish zarur. O'simliklarni himoya qilish ilmiy tadqiqot instituti karantin agentligiga va Agrobankka o'tadi. Agrobank o'zi o'simliklarni himoya qilish ilmiy tadqiqot institutini tashkil qilib beradi qaytadan. Bugungi kun tartibiga qo'ygan masalalarimizni joy-joyiga qo'ymasak, natija bo'lmaydi. Поручено провести с привлечением действующих в нашей стране зарубежных агрономов переподготовку отечественных специалистов среднего звена. Указано также на необходимость расширения услуг по защите фруктовых и декоративных деревьев, кустарников и цветов в городах.